Assalomu alaykum qizlajon laqalisiz. Sabiy musiqa kanalimga xush kelibsiz. Agar siz yangi bo'lsangiz, menga podpisatsiyani bosib, obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani ham bosishni esingizdan chiqarmang. Keyin esa bemalol like'larni bosib tomosha qilishingiz mumkin. Nu, qama sezam mumkin endi haterlarga tegishli. Xullas qizlajonlar, men bilasizmi, juda ham ajoyib bir blogerni ko'rib qoldim. Ularni sizlarga tavsiya qilmoqchiman. Xosiyat Ismailova degan ayol. Mana kanallari juda ham yaxshi videolar chiqaradilar. Videolar nima bilan bog'liq? Ya'ni men oxirgi vaqtlar kiyinish haqida videolar qilyotdim. Ular xuddi shunaqa videolar qilar ekanlar. Kiyinish haqida, moda, qanaqa kiyimlar bilan nimalarni sochitaj qilish mumkin, shunaqa narsalar va vloglar qiladilar Praga haqida. Pragani ko'rib, men Velikolepniy vekdagi Ibrahim Pasha esimga tushdi. Velikolepniy vekdagi Ibrahim Pasha o'zi asli pragalik bo'ladi. Shu sababdan menga juda ham qiziq bo'ldi Pragani hozirgi vaqtda ko'rish. Oldin hech qiziqmagan ekanman, lekin aynan bizni o'zbekistonli hamyurtimiz o'sha yerda yashayotganlariga men yanada qiziqdim to'g'risi. Agar sizlarga ham qiziq bo'lsa, darrov kiringlar, Xosiyat Ismailova deb yozinglar va обязательно obuna bo'lib kommentariyalar qoldiringlar. Ular yaqinda giveaway qilyaptilar. Payshanba kuni bo'lib o'tadi. Payshanba kunigacha bosinglar. Podpiskani ham, kommentni ham, laykni ham, hamma narsani. Xullas, obuna bo'lib, kommentariya yozib va podelitsiya qilib, like bosib o'tirsangiz, shuni o'zi kifoya. Payshanba kuni o'ynaladi. Xullas, qizlajonlar, Xosiyat Ismailova juda ham nima deydi? Svetli inson ekanlar. Men ular bilan o'zim lichna gaplashdim. Nimaga men sizlarga tavsiya qilaman? Sababi hozirgina aytib o'tdim. Meni shu oxirgi 2-3 ta videoyimga taalluqli bo'lganligi uchun men sizlarga reklama qilaman. To'g'risi juda ham menga yoqdi kanallari. Hozir ularni kanallarida giveaway ketyapti. Yana bir marta aytib olaman, giveaway ketyapti. Tezroq kirib podpisatsiya qilib olinglar. Endi bo'lsa, men o'zimni bugungi hijob o'ramimni ko'rsataman sizlarga. Agar laminatsiyani qo'ygim kelsa, qo'yaman davomidan, lekin dabdala bo'ldi. Shuncha harakat qilganlarim. To'g'rilab, agar tekislab to'g'rilab olmasangiz, o'rtasi yaxshi turmasligi mumkin, o'shaning uchun to'g'rilab olish kerak birinchi bo'lib. O'shandagina hamda uchli bo'lib turadi. Tekis qilib tushirish kerak. Mana bu joyini, mana bu joyini hamda qilib yonga tonog'ich bilan ilib qo'yamiz. Hamda qilib igna kirib ketmaydi, xavotir olmanglar va mana bu yerini hamda qilib o'sha xuddi shu chiziq joydan mana bu yerdan o'tkazamiz. Bo'yni uzun qizligi juda ham yarashadi, ishonaveringlar. Bo'yni uzun qizligi вообще asal turadi. Qilib ko'rishingiz mumkin, shunaqa o'rab ko'rishingiz mumkin. Ay, baribir qishayib qoldi. Ну ладно. Keyin mana bu yerini mundo olib kelasizlar-da, men bu yerdan mundo kirgizasizlar. Mana. Keyin yana bitta tonog'ich o'tkazamiz. Xuddi shunaqa. Agar chiroylisi bo'lsa, undan ham yaxshi ko'yar. Endi xuniroq xuddi mangitaga bo'lsa. O'tkaza olmayotdim, anaqasiga tikilish joyiga qadalib qoldi. Xullas, mana shunaqa qilib qilib oldim va mana shuni tegidan o'tkazamiz-da. Mana bunda tashab qo'yishga qaror qildim. O'zi aslida shu tashlanmaydi tepasidan. Nu, endi buni juda ham yengil qilib tashlash kerak boshni tepasidan. Buni men TikTokda ko'rsatdim, yana bir marta ko'rsatib o'tmoqchi bo'ldim. Uji bu yeridan kichkina tonog'icha o'tkazib qo'ysanglar ham bo'ladi. Agar yaxshi turmasa oldi tomoni. Mana shunaqa qilib ikki yoni mana shunda turadi va oldi ham mana bunda turadi. Yengil o'raladi. Qishga beretka taqaman.
Beretkani men HM'dan olgan edim. Beretkani mamda qilib qaysi tomon edi mamda qilib taqaman. Bunga ham bunda ilib qo'yishga biron narsa bilan ilib qo'yish kerak bo'ladi. Men esa bunu mana bu ichki tomonidan o'tkazib qo'yaman. Ish qilib boshimga tiqib olmaydi. Azgina qoldi tiqilib ketishiga. Shtob shamolda uchib ketmasin. Просто для красоты deyishadi. Shunaqa. Hozir Instagramda juda ham moda bo'lib ketdi beretka taqib olish. Shunaqa qilib taqib olish kerak bo'ladi. Ana endi rasm tushsak ham bo'ladi. Xullas qizlijonlar, agar sizlarga yoqqan bo'lsa like bosinglar, obuna bo'linglar va obязательно Xosiyat opani kanallariga obuna bo'ling. Xosiyat Ismoilova deb yozinglar. Yo, Xosiyat Ismoilova deb yozish kerak. Instagramlarini, YouTube kanallarini ссылкада, описаниеда ссылкада ссылка qilib qoldiraman. To'g'ri gapirdim shekilli. Xullas mana qizlar, uje charchab qoldim to'g'risi 2 marta qayta video oldim. Chunki qoshimni qilib bo'ldim, yana qoshimni qaytadan qilish iloji bo'lmaydi. Yana 1 oy, 1.5 oy kutish kerak qaytadan qilish uchun. O'shaning uchun qo'yaveraman o'sha videoni, faqat montajida ozvuchka ustidan berishimga to'g'ri keladi, chunki ozvuchkasi yo'q. Просто yo'q. Bilmayman nimaga bunaqa bo'ldi. Bunaqa problema hammasiga mana bu yaramas mikrofon aybdor. Buni men переходнигини киргизмастан o'zini tiqib qo'ygan ekanman, lekin o'zi parod qildi. Xullas shunaqa qizlar. Mayli, nima bo'lsa ham. Boshqa iloji yo'q. O'zingizni ehtiyot qilinglar. Xayr. Ana endi laminatsiyaga o'tamiz. Laminatsiyada mana bunaqa lash lift degan nabor bor. Mana shu naborni ishlatamiz. Naborda 5 xil narsasi bor, faqat biz anu 4 tagina narsasini ishlatamiz. O'sha 1-chi, keyin 2-chi, 3-chi, 4-chi hozir ko'rsatganimdek. Qolgan 2-ta korobkachalar u ko'z uchun. O'zi bu narsa aslida ko'z uchun hisoblanadi. Hozir men ko'rsatayotgan narsa ham ko'zni ustiga nasadka qilib qo'yiladi. Kiprikni qayirish uchun bo'ladi bu narsa. Birinchisini hozir ishlatamiz. Bu birinchisi shu perm degan narsa bo'ladi. Birinchi bo'lib qoshimizni makiyajdan tozalab olamiz va quritamiz azgina shu qoshimizni tozalab bo'lib hamma qalamlarni, hamma narsani olib tashlash kerak va quritish kerak. Quruq qoshga qilinadi. Yog'li yoki bo'lmasam xol qoshga qilinmaydi, chunki reaksiyadan to'xtab qolishi mumkin bo'ladi. Endi o'sha birinchi shishani ochamiz. Shishani ustida perm deb yozilgan, perm number 1 deb yozilgan o'shani surtib chiqamiz. Mana bunaqa quloq tozalaydigan narsa bilan tepaga shundoq chiqarib chiqamiz. Endi baribir bu bilan o'xshamaydi. Obязательно anaqa kistichka bilan, mana hozir men kistichka bilan tepaga ko'tarib chiqdim. Xuddi shunaqa qilib kistichka bilan ko'tarib olish kerak bo'ladi. Keyin esa yana bir marta o'sha perm number 1 bilan yana bir marta bo'yab chiqish kerak o'sha birinchi shishadagi. Ya'ni buni hidi bilasizmi, anaqaga o'xshaydi, zavivka qiladi-yu. Ancha vaqt turadigan, jingalak qilib turadigan, sochi zavivka qiladigan o'shanaqa narsani hidida ekadi. Xullas sasuv hidi bor va yana ehtiyotkorlik bilan tarab chiqmayman ustidan. Mana videoda ko'rsatganimdek. Keyin esa pishvoy salofan bilan yopib qo'yamiz.
Faqat juda ham qattiq tortib yubormanglar, chunki peshonani tirishtirib yuborsa, bu narsa qoshlarimiz qiyshayib qolishi mumkin. O'shaning uchun ehtiyotkorlik bilan 8 minut, 10 minutga qoldiramiz shu tarzda va kutamiz. Men bekor o'tirmay deb YouTube ko'rladim, yo narsalarni ko'rdim va Xosiya topani videolarini ko'ray deb Azgina Xosiya topani videolarini ko'rdim va ekranga ham ko'rsatyapman. Mana obязательно buni bo'linglar. Shu 300 ming so'm o'ynaladi kanallarda payshanba kuni. Yutib olish imkoniyatiga ega bo'lish uchun obязательно obuna bo'lib, kommentariy yozib, like'lar bosish kerak bo'ladi. Mana 10 minut o'tdi. Endi sekin-sekin olsagan bo'ladi. Mana hozir 10 minutdan keyin qanaqa ko'rinishda bo'ladi. Xavotir olmang, qoshsiz qolib ketmaysiz. Bu narsa hech qanaqa ziyoni, zarari yo'q. Shu paytda burnim qichib qoldi. Yaxshilab ko'rsatyapman, yanada demonstrirovat qilib. Bilmadim nimaga bunaqa dolga ko'rsatdim. Hatto yana kesib tashlagan edim. Endi mana yana kesichka bilan tarab chiqib, ikkinchi nomerli shu fixation deb yozilgan, fiksatsiya qiladigan ko'k rangli shu kremini surtib chiqamiz. Kesichka yordamida surtish kerak bo'ladi. Hamma shu qoshlarni hammasini tepaga tikka qilib tarab chiqish kerak. Bir ikkitasi ko'tarilmasa, endi hech narsa qilmaydi. Qoshingiz o'zi kalta va qattiq bo'lgan bo'ladi. Endi ular bilinmaydi, xavotir olmang. Bemalol mana shunaqa qilib surtib chiqishingiz mumkin. Bemalol tikka qilib surtishingiz mumkin. Keyinchalik uje yuvib tashlagandan keyin bu narsa juda ham tikka bo'lmaydi. Agar siz xohlamasangiz, yotqizibroq qilib tarashingiz mumkin. Endi bu maksimalni shunaqa turishi uchun shunaqa qildim. Juda ham bu darajada tikka bo'lib qolmaydi, xavotir olmang. Xullas, mana ikkinchisini surtib bo'lgandan keyin yana pishvoy salofan bilan 10 minutga yopib qo'yamiz. Xuddi shunaqa qilib, mana yaxshilab ko'rsatganman baroq qoshlarimni. Bugungi makiyajimga azgina sepkilchalar surtib chiqdim o'zim qo'limda, chunki hozir sepkilli makiyajda moda bo'lib ketgan va burnimni ustiga ham azgina shu rumyanadan surtib olganman. Chunki shunaqangi multiyajli makiyajlar juda ham aktualni hozirgi vaqtda. 10 minutdan keyin o'sha 4-chi raqamli cleanserni ishlatamiz. Qaytaraman, 3-chi raqam qovatdi. 4-chisini ishlatamiz. Sababi 4 o'sha 3-chi raqamlisi yog' hisoblanadi, u oxirida surtiladi. Hozir mana olib tashlayman o'sha qoshimni ustiga qo'ygan pishvoy salofanni va prosta o'sha cleanser bilan surtib chiqmayman ustidan. Yaxshilab olib chiqmayman. Chunki cleanser tozalaydi. Bilmadim. Endi mangacha tozalagandek ko'rinmadi-yu endi. Mana endi anaqa qo'yaman, prosta boya anaqa quruq sponjmi demaydi, mana quloq tozalaydigan bilan Q-tips bilan nima qilib chiqdim, artib chiqdim va endi cleanser bilan artib chiqqanman. Ko'rib turganingizdek, yaxshilab 2 marta shu narsani qaytardim. Cleanser bilan prosta artib chiqdim. Mana rezultat. Endi mana o'sha 3-chi raqamli yog'chasini surtishga harakat qilaman. Yog'ini surtib azgincha turib, keyin men yog'ini olib tashlamadim. Ustidan qoshimni bo'yadim, sababi yog'i turaversin dedim. O'zi ba'zi shu qoshni laminatsiya qiluvchilar
bir kun yumaydi deydi, lekin buni iloji yo'q, chunki tahorat olish kerak. Shu sababdan bu narsani yuvmaslikni iloji yo'q. Unga qaramadi to'g'risi, baribir qoshlar o'z holatida qolaverdi. Mana yonga taraseli ham yonga qarab turadi. Lubo joyga qaraydi, faqat qarama qarshi tomonga qaramaydi. Bo'yagandan keyin mana shundoq qilib qo'ysanglar ham bo'ladi, yoki bo'lmasa kesib chiqsanglar ham bo'ladi, atrofini farqi yo'q. Xullas, bu nabor shu qosh uchun, shunaqa qoshlar uchun gelvisi bor. Mana bu gelvi narsasi bor va konsileri, kisichkasi va qalami bor. Bularni hammasi 32 dollar turadi. Bu konsileri ham, konsiler ham highlighteri bor, qalam oq qalam, bejvi qalam. Bu esa bisvetni shu fiksatsiya qiladigan geli qosh uchun. Bu esa shu qosh uchun qalam, lekin rangi o'chib ketgan, nomerini ayta olmayman. Billion dollar brows, brows deb nomlangan browsmish. Google demadiz, opa demadinglar. Xullas, keyin kisichkasi bor ichida o'ziniki, mana shu to'rtta nabor, to'rtta narsa shu bitta naborda bor. Endi qoshni tegidan bo'yab chiqamiz. Bir boshdan faqat jatepaga cho'n chiqarmaymiz, yarmiga cho'n bo'yab boramiz. Shunaqa qilib bo'yab chiqamiz. Endi qoshimni tegidan konsiler yoki highlighter tomonini surtib chiqmayman. Farqi yo'q, ikkalasi ham bitta effekt beryapti. O'shaning uchun shunaqa konsiler tomonini surtdim. Umuman olganda highlighter tomoni juda ham mayinroq va nejniroq yotadi. Raznitsasi bor albatta va kistichkasi bilan sekin-sekin bosib-bosib kichik harakatlar bilan shunaqa qilib bo'yab chiqamiz. Tigini forma berib chiqamiz. Va o'sha bisvetni gelvisini surtamiz. Mana surtilishi qanaqa. Juda ham nejniy qilib surtadi. Unaqa darajada bilinmaydi biz gellab olganimiz qoshimizni va kun davomida shunaqa tikka turadi, hech ham buzilmaydi. Xolasanglar yotqizib biroq qo'yinglar, xolasanglar turg'izib qo'yinglar, farqi yo'q. Mana oxiri yakunlanib qoldi. Azgina bo'yab yubordim yana, chunki yoqdan bu yoqqa aylantiruvdim bu. O'shaning uchun mana окончательныйсы шунақа, атрофларны кейін тазалап қолыш мүмкін. Тенла қылып, пудралап, кейін тенла сүртіп, үстіден чырайлы қылып алыш мүмкін. Чүнкі юзымда макияжым бар, шуның үшін же ажыралып қалды. Макияждан алдын бірінші қылып, кейін макияж қылса, онда да мияқшы болады. Фарқы ой, профессионалге фарқы ой. Қанақасыға сүртіш манымчы. Лекен navichok bo'lgan qizlarga maslahatim, birinchi tonalni surtib, keyin qoshni bo'yagan yaxshi. Chunki eplolmaslik mumkin bo'ladi. Mana qizlar, qoshim o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarga videoim yoqqan bo'lsa, like bosinglar, obuna bo'linglar va Xosiyat Ismoilovaga ham obuna bo'lib, giveaway'larda qatnashinglar. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, xayr.